Avvalambor assalomu alaykum. Men Tursunov Faxriddin. Tayloq tumani Bog'zog'on Yangi Hayot mahallasiga mana Megaton sortidan ekkanmizlar. Klaus fermasidan olib Megaton sortini ekkanmizlar. Zo'r mana. Hosildorligi ham zo'r. Har yil ekamiz shu Megatondan. Shu yil yana ham yaxshi sortlari kelgan. Qolgan fermerlarga ham tavsiya qilamiz ekishni. Hosildorligini ko'rib turibsiz mana, hammasi yaxshi bo'lgan. Hosildorliklari, bo'ylari ham, uchlari ham to'lgan. Uchlarigacha hali buni kuni bor-u, yana to'lib keladi. Bir haftalik kunlari bor. Yana bir haftadan keyin bundan ham mana uchlarigacha to'lib keladi, o'zi to'lgan. Bir haftalik kuni bor hali. Qolgan fermerlarga ham tavsiya qilamiz, ekib ko'ring. Bizlar ekdik, mana foydasini ko'rdik. Zo'r.